Hammaga salom bolalar, sizlar bilan men bugun Bilol, bugun sizlar bilan har doimgidek Minecraft o'yinini o'ynaymiz. Lekin parkurni o'ynaymiz. Unda ketdik. Checkpointni olamiz, ketdik. Mana qilamiz. Parkurni easy o'taman. Parkurda easy o'taman. Hop, mana bu checkpointni bosamiz. Hop, unda qaysi bir mandalaymiz endi. Oy. Hozir ko'ruvdim, nima esimdan chiqadi? Kutishim kerak endi. Hop. Tezroq bo'la qol endi. Tezroq bo'la qol, iltimos. Oy, obbo. Oy. Bekor eshikni tanlamas. Zato checkpoint olganman. Obbo, endi mana bunaqa qilamiz endi. Ilojimiz yo'q boshqa. Uy, yani o'lati yaxshi. Va Lolatdan o'ldi. Mana bunaqa qilib yaxshiyam checkpoint olganman, bo'lmasam olmaganimda edi. Nima bo'lardi? O'lib aniq o'lardim. Hop, mana to'xta, nima qilyapman hozir? Hop, bo'pti. Hop, unda mana tezlikni bosamiz. Nima bo'pti? Mana nimaligini bilmadim. Hop, yo'q, bu yoqqa kerak emas bizga. Hop, unda momentdan yurib, hop, unda mana bu nima bu? Nima? To'xta, mana bunaqa aylanib keldik. Momentda qayrilib keldi. Nima? Tupitmi? Personajim tez yurayaptim. Mana bo'ldi, topdim. Manimcha tez bo'lyapti. Hop, checkpoint olamizga ketdik. Hop. Hop, unda sekin yuramiz. Yiqilsam. Bo'ldi, o'zim o'ldiraman. Unda ketdik. Bu joyini tezroq bo'la qol endi, tezroq bo'la qol. Like bosib obuna bo'linglar. Ko'p video chiqaraman. O'zi anchadan beri video chiqmayapti, to'g'rimi? Tez tez. Bilol o'ldi yana. Hop, momentdan sekin sekin sekin. Shit. Mashki bitta lava qilib qo'ysa bo'lmaydi, endi kutishim kerak. Hop, unda tezroq o'l, tezroq. Bam. Mashdan qo'limiz aynan. Hop, mayli, Bilol o'ldi. Sekin sekin bittada tushdim. Bittada tushdim. Bu safar o'zimni kunni ichiga kirib ketaylik. Yanada chuqurroqga tushamiz. Ketdi, mana ko'ping ikkimiz kelyapti. Hop. Ketdi, tezroq bo'l, o'l. Tupit ekan oxiri bu anaqani. Unda tezroq yuramiz. Mana bunaqa yursak yiqilib tushmaymiz. Hop, unda Bu Mr. Beast Challenge aniq bilaman. Bu yerda oyna bor. O'sha oynalardan bittasini ish kerak. Checkpointni olamiz. Hop. Birinchi mamaka yurib ko'ramiz. Uy. Amcha bu Mr. Beast tuzog'i bor-u. Unda avtomatik edi-da. O'shaning uchun man mana tay. Bo'ldi mana. Endi mana bu yerdan sekin o'tish kerak. Uy, o'zim sindirib yubordim. Hop. Mana bu yerda sindirib baribir qo'ya qolaylik. Hop, bunda go. Mashka. Bu sinarkan. Video sifatli videolarni, bu videolar yaxshi chiqmayotgan bo'lsa, yana bitta video chiqaraman ertaga. Ertaga maktabda, просто maktab boshlanib qoldi. Hop, unda mana bu yerdan yana chiqib, bam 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 bam. Mana bu tish. Shuga ulguri. Hop, unda zarakasi tugayapti bu telefonni. Telefonni o'ynasa qiyin bo'ladi-da. Kompyuterda o'ynash bilmayman. O'shaning uchun telefonda o'ynayapman. Hop, siqilib mana shu joyda ko'p adashmasam bo'ldi-da. Voy! Men boshqatdan o'tish kerak men. To'xtaylik, bu yerdan oldik. Ha. Ko'chada yomg'ir yog'ayotgan ekan, yomg'ir kuzda, o'shaning uchun yomg'ir yog'yapti. Like bosing. Yarimta jonim qoldi. Sizgacha bunda yaxshi. Ta. Uy. Dan. Sekin. Dan. Din din dun. D. Voy, bu yerda parkurdan easy o'taman. Yo'q. Yana. Ah! Yaraman qolsin. Tezroq bo'l. Ne? Og'iz yomon chiqarkan buni. Tezroq mana o'lat. Let's go. Hali yangi kanalim ochaman. U yangi o'yinlar bilan to'lib ketadi. Hali ko'p kanal ochaman bolalar. Bu yerda to'ldiraman. Bu Minecraft kanalining keyingisichi undan ham dahshat o'yinlardan bo'ladi. Yana bitta o'ldim. Hop, bu safar endi yutaman mana shu bu safar. Bu safar mana shu parkurdan havoda o'tib ketdimmi? Hop. Bu nima tekin? Hop, och. Bu yerda qilich turibdi. Bu qilich bilan nima qilaman men? Kimdir ulamanmi? Hop. Hop. Video tugasiga ozgina qoldi. Tugashiga ozgina qoldi. Tugashiga ozgina qoldi. Obuna bo'linglar. Xayr.